Qurbon aka. Assalomu alaykum. Kelinglar, va alaykum assalom. Bozor Qurbon aka siz bo'lasizmi aka? Ha, men bo'laman, tinchlikmi? Aka tinchlik, ozgina ehsonimiz bor edi. Mahalladan so'rasak siz aytishdi. Shuni topshirgani keldi aka. Hozir olmasdan. Yo'q. Kirsak bo'ladimi aka? Ha, kiraveringlar, so'riga qo'yaverasizlar. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Hammamizdan aka. O'tiringlar. Endi Qurbon aka pasportingizni olib chiqsangiz, bitta rasmga olamiz, sizni ham ro'yxatga qo'shib qo'yamiz. Keyin xabar olib turamiz holingizdan aka. Ha, hozir olib chiqaman. Pasport. Aka, uylar ham ancha eskirib qolibdi. Xudo xolasa bularni ham ta'mirlab, chiroyli qilib beramiz aka. Yo'q, yaxshi bo'lardi. Bizga o'xshagan muhtojlarga yordam beryapsizlar. Sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Xo'p, Qurbon aka, mana pasportingiz. Mana shu yerga shuni qo'yib bersangiz. Netgan? O'sha yerga. Rahmat aka. Sog' bo'ling, biz yana xabar olamiz. Aka, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Xo'p. Choy-poy ichmadilaringda? Aka, yaxshi o'tiring. Sanobar. Kel, narsalarni ol. Ota nima? Qurbon aka. Qurbon aka. Qurbon aka, Hozir. qarab oling. Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizlarmisiz aka? Charchamasdan. Pul kerakmi? Kredit firmasidan kelyapman. Kredit olgan ekansiz 50 million. Aka 2 oydan o'tib ketibdi, to'lamayapsiz. Telefon qilyapsiz, telefoningiz o'chiq. Bir-ikki marta kelib taqillatib eshigingizni hech kim ochmadi. Yaxshim uyda ekansiz. Qachon to'laymiz endi aka? Yo sudga chiqarib yuboraveraylikmi? 50 million? Men hech qayerdan kreditga pul olganim yo'q. Adashmayapsizmi? Yo'q, adashtirganim yo'q. Bozori Qurbonali sizmi? Ha. Mana Chodeli 71-uy. Hamma pasport ma'lumotlaringiz kiritilgan. Sizning nomingizga chiqqan 50 million so'm. Mana qo'llaysiz turibdi. 2 oydan ba'zi to'lagingiz yo'q aka. Qachon to'laymiz buni? Ha, meni qo'lim. Qanday olgan ekanman? Bu adashmovchilik bo'lyapti. Bundan xabaringiz yo'q-da? Yo'q. Tushunarli. 2 oy oldin ikkita bala kelib, ehsondan biz, ehsonimiz bor deb, uyga kirib, pasportni olib, qo'l qo'ydirib ketmadimi? Ha, kelishgandi. Sizni ham oldiga ketibdi-da ular, ha. Mana shu ikkovsimi? Ha, mana shular. Aka, sizni ham oldiga ketibdi-da bular. Bizni ishxonada ishlagan xodimlar edi. Juda ko'pchilikni aldab, nomiga kredit olib, chet elga qochib ketdi. Hozir qidiruvda. Uyga kelib, qo'lingizga qog'oz berib, qo'l qo'yib bering deganda o'qib ko'rmadingizmi? Yo'q, o'qimabman-da. Uylarni qurib beraman, haroysizlardan xabar olib turaman degan uchun qo'l qo'yib beribman-da. Soddasizda aka. Uyga kelib, qog'oz berib, qo'l qo'yib bering degandan keyin hamma yog'ini o'qib chiqish kerak-da. Endi to'g'risi bu kreditni to'lab turish kerak. Bo'lmasa pena yozib yuboradi, bo'yningizga katta qarz bo'lib ketadi. Biz ham qo'limizdan hech narsa kelmaydi. O'shalar ushlansa, bo'yniga qo'yiladi, keyin to'lab beradi. Nima qilamiz endi aka? Men nima qilaman? Menda bunaqa pul yo'q. O'zi bir pensiyaga yashaydigan odamman. Unda aka ertaga pasportni olib, avtovokzal ro'parasida ikkinchi etajda ofisimiz bor. Mana meni telefon raqamim. Shu yerga borib telefon qilsangiz, chiqib kutib olaman. Ofisda biron narsa qilamiz. Mana aka. Olib o'tarsiz ertaga. Xo'p. Sog' bo'ling. Rahmat.